Farsi va turkiy xalqlarda yangi yilning birinchi kuni hisoblanadigan Navruz bayrami milliy an'anami sifatida keng nishonlanib kelinadi. Navruz dehqonlar uchun ekin ekish ishlarining boshlanishi, qishning ayozli kunlari poyoniga yetib, yurtga ko'klam nafasini keltirgan kun. Paxtachiliklar bugun o'zgacha kayfiyatda. Har bitta ko'ngilda bayram shukuhi. Tumandagi 4-chi sektorning kam ta'minlangan oila vakillari ham aynan shu kun munosabati bilan baxt bazimgohiga yig'ilishdi. Madaniyat bo'limi tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari, ijro etilgan kuy-qo'shiqlar bayramga o'zgacha ko'tarinkilik bag'ishladi. Bugun shunday bir mo'tabar ulug' kunki Navruz ayyom yurtimizga tinchlik xotirjamlik olib keldi. Yurtimiz ancha tinchlanib qoldi. Mana qancha sinovlar boshimizga tushib, mana sog'-salomat hammamiz shu Navruz oshomiga, Navruz kuniga yetib keldik. Hamisha xonadonlarimiz tinch bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, xalqimiz tinch bo'lsin. Kelgusi yil Navruzlarni ham sog'-salomat o'ynab kulib kutib olaylik. Bayram shukuhi juda baland. Mana fuqarolarimiz kayfiyatlari a'lo darajada. Hammasi o'yin-kulgu bayram bilan dasturxonlarimiz yozilgan. Ertangi kunga ishonch va rizq-ruz taratib mayda yog'ayotgan yomg'ir ham 1-sektor hududida bo'lib o'tayotgan Navruz bayramiga xalal bermadi. Tumanning deyarli barcha mahallalaridan temir daftarda turuvchi xotin-qizlar ishtirok etgan kichik bazmda raqslar ijro etildi, kuy-qo'shiq, she'rlar yangradi, dasturxonga osh tortildi. Keksalar duoda, yoshlar qalbida ertangi kunga ishonch. Bu bayram tadbirlariga Paxtachi tumanidagi onaxonlar, opalarimiz, barcha nuroniylar tashrif buyurgan. Butun O'zbekiston xalqini kirib kelayotgan Navruz ayyomi yangilanish bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Paxtachi tumani 1-sektorimizda bugun ajoyib kun, shodiyona. Tumanimiz hokimi temir daftarga kirgan oilalarni hammasini to'kin sochin dasturxon atrofiga chorladi. Bundan biz ayollar juda ham xursandmiz. Mana shunday Navruz olamiga yetkazganiga behisob shukronalar hamda sanolar aytamiz. Nega nolib yashaysan? Berganiga shukr qil. Ko'zing yorug' olamni ko'rganiga shukr qil. Ey yurtdoshim, bunday yurt yo'q olamda, bugun Navruz olam kelganiga shukr qil deb yana bir bor Navruz ayyom bilan hamma yurtdoshlarimni tabriklayman. Hammaga Navruz muborak bo'lsin. Tuman hokimining bayramda ishtiroki ham istiqomat qiluvchi har bir oila e'tibordan chetda emasligini ko'rsatdi. To'yga to'yona sifatida kam ta'minlangan xotin-qizlarning 29 nafariga tikuv mashinasi, 4 nafariga mikroto'lqinli pechning sovg'a qilinishi bir olam shodlik va quvonch baxsh etdi. Paxtachi tumanida shakllantirilgan 1028 ta ayolda ichida 9 ta toifa bo'yicha bu ayollarga yordam ko'rsatib kelinmoqda. Ayollarda bandligini ta'minlash maqsadida yangi tikuv mashinkalari hamda duxovkalar tarqatildi. Yana bir bor bayram bilan hammani tabriklayman. Hammani uyida tinchlik, totuvlik va sog'lik tilayman. Jamolbek Salomov, Jonibek Obloqulov Paxtachi Media uchun tayyorlandi.